Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allah-u Teala'ya hamdü senalar. Nebiyimiz, şefaatçimiz bugün Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e durudu salavatlarımız olsun. Hoş geldiniz. Allah'ın farzını ada kılıp o'zining roziligini istab har bir qadamimizga Alloh taolodan so'raydiganimiz mukofotlarimizni, savoblarimizni ko'paytirsin. Bugun Rasulullohga bo'lgan muhabbat ham qo'shilgan holatda masjidga kelishimiz boisi Rasulullah haqida bir yana bir yangilik o'rganib ketarmikimiz? Bu zotga bo'lgan muhabbatimizga yanada ziyodalik kiramikin deb bosgan har bir qadamingizlarga Alloh gunohlarni mag'firat qilishini so'raymiz. Bizga xosatan Hanafi uz kanalimizga juda ko'p bir xil savol kelyapti. Bu savol shundan iboratki, biz xursand bo'lgan savol. Nima qilsak payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni tushimizda ko'rsak bo'ladi? Nima hatto harakat qilishimiz kerak? Qanaqadir duosi bormi? Amali bormi degan savollarni berishyapti. Lekin bu narsani aytishdan oldin sizlarga bir narsani eslatmoqchimanki, musulmonning asosiy maqsadi va dinning buyrug'i rasulullohni tushda ko'rish talab emas. Musulmon bo'lib rasulullohni tushda ko'rmay o'tib ketishingiz mumkin, lekin bu degani siz musulmonligingiz mukammal bo'lmadi degani emas. Ya'ni inson asosiy maqsadini faqatgina tush ko'rishim kerak ekan degan narsaga bog'lab qo'yish kerak emas. Agar ko'rsak, Alloh bu fazlni bersa, bu barakani bizga bersa, demak u biz uchun fazl, rahmat, Alloh taoloning mehribonligi. Lekin bermasa, ko'rmasak, demak bu bizni katta bir aybimiz hisoblanmaydi. Bizga berayotgan savol sohiblarining bitta maqsadi bor. U ham bo'lsa Rasul akram sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatlari. Bu dunyoda bir insonni yaxshi ko'rib qolsangiz, tushlaringizda ko'rsangiz, faxrlanib falonchini tushimda ko'rdim deya zikr qilasiz. Biz tushda ko'rishlikni talab qilayotgan zot barcha mahbublarning ustidan mahbub bo'lib turadigan Rasul akram sallallohu alayhi va sallam. Ana shu ma'noda bugun sizlarga ulamolarni, xosatan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning zurriyotlaridan tavsiyalar bo'lganki, shu tavsiyalarga qalb bilan, ixlos bilan, umid bilan amal qilinsa, inshaalloh hammamiz tushimizda Rasulullohni ko'rishimiz bor. Bugungi kunda Arab ulamolaridan asli yamanlik bo'lgan Ali Jifriy degan payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga shajarasi yetib boradigan ulamolardan birlari shunday savolga ro'para kelganlar. Ya'ni nima qilsak biz Rasulullohni tushda ko'ramiz deganlarida u kishi to'rtta narsani nasihat qilganlar. Mana shu to'rtta narsani amalga oshirib bilsak, yuzda yuz men sizlarga va'da beraman. Demak bu yuzda yuz va'da beraman degani o'zi shu amalni qiladi va Rasulullohni tushda ko'rgan va ko'ryapti. Mana shu narsani men sizlarga aytaman deganini men o'zim ko'rib bugun sizlarga tarjimasini aytib bermoqchiman. Avvalambor u kishi aytadilarki, Rasulullohni tushda ko'rmoqchi bo'lgan inson ko'proq salovat aytish kerak. Salovatni ko'paytirish kerak. Imom Hofiz As-Saxoviy kitoblarida payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga salovat aytish nomli kitoblarida bir kunda ko'p salovat aytish deganda kami 300 ta bo'lish kerak debdilar. 300 marta salovat aytish inson o'ziga odat qilish. Siz aytishingiz mumkin, qaraga bu vaqt oladi. Katta salovatlarni vaqti ketadi degan savolni berishingiz mumkin. Biz aytadigan narsa shuki, salovat aytish uchun masjid bo'lish shart emas. Salovat aytish uchun biror bir maskan bo'lishi, makon bo'lishi shart emas. Salovatni mashinada ketayotib ham aytishingiz mumkin. Bekatda avtobus kutayotgan vaqtingizda ham aytishingiz mumkin. Samolyotda uchib ketayotgan vaqtingizda ham aytishingiz mumkin. Yurib ketayotgan vaqtingizda ham aytishingiz mumkin, o'tirganingizda ham aytishingiz mumkin. Sharti shu: qalb bilan, ixlos bilan aytilsa bo'ldi. 300 ta ekan deb tez-tez aytish bilan kifoya emas. Har bir aytayotgan salovatingiz qalbdan chiqsin. Faqatgina tilingiz o'zi qimirlab qalbga yetib bormasa bu ham salovat bo'lmaydi. Ana shu ma'noda, demak salovatni muhabbat bilan, ixlos bilan aytilsa,
inşallah bu bitta sabab Rasulullohni tushda ko'rish dedilar.